Assalomu alaykum qadrli do'stlar, sizlar bilan yana men Yorqin Azimov. Sizlar bilan bugungi videomizda kompyuterimizga Instagram ijtimoiy tarmog'ini qanday qilib ustanovka qilish jarayonini o'rganib olishimiz mumkin bo'ladi. Qani sizlar tayyor bo'lsanglar, biz videomizni boshladik. Mana hozir ko'rishingiz mumkin, menda uje Instagram ustanovka qilingan. Şu narsani qanday qilib ustanovka qilishni o'rgataman sizlarga hozir. Ustanovka qilishni ham ikkita yo'li bor. Birinchi yo'li mana Telegram kirasizlar. Telegram kirganlardan keyin mana kanalimga o'tasiz. Kanalimning silkasi har doimgidek video ostidagi opisaniya qismida bo'ladi. Kanalimdan Grids deb qidirasiz. Mana Grids yozilishi. Keyin sizga ikkita fayl chiqarib beradi. Mana grids 6U1 bu RAR kengaytmada, ya'ni arxivlangan. Agar sizda megabayt sal kamroq bo'lsa, megabaytda muammo bo'lsa, mana shuni skachat qilib o'rnata olasiz. Agar megabaytda hech qanaqa muammo bo'lmasa, mana bu grids.exe faylini skachat qilib oling bemalol. Mana o'sha faylimiz. Mana hozir buni o'sha skachat qilib bo'lganman. Skachat qilib bo'lganlardan keyin ustiga bosasiz. Mana run ni bosasiz ekan. Agar inglizcha bo'lsa run chiqadi, ruscha bo'lsa zapustit chiqadi. O'shani bosasiz. Mana zapustit bosasiz. Tak, bosganingizdan keyin mana ustanovka qilish so'rayapti. Dale, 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 dale. Yana dale. Bo'ldi, mana ustanovka jarayoni ketdi. Bu grids birlashmasi. Xuddi shunaqa G emblema bilan chiqib turadi sizlarda. Tak. Mana bizda o'sha grids shu ustanovka qilindi. Bosamiz. Va mana ko'rasizlar, kiryapti. Bu o'zi Instagram. Instagramingizni username bilan parolingizni yozib kirib ketasizlar bemalol. Bu faqat G. Mana G bo'lib turadi, emblemasi. Endi agar sizlarni Windowsingizda kompyuterga o'rnatilgan operatsion tizimingizlar Windows 10 yoki 11 bo'ladigan bo'lsa, aytaraman Windows 10 yoki 11larda telefoningizda Play Market bo'lganidanqa kompyuterda ham Microsoft Store degan narsa bor. Unda kompyuterni Play Market deb tushunsanglar ham bo'ladi. Microsoft Store mana. Mana o'sha programmamiz, hozir ko'rsataman sizlarga. Mana. O'shani kiras. Tak, bu internet bilan ishlaydigan o'sha Play Marketga o'xshagan narsa. Play Marketingizga akkauntingizni kiritmaguningizcha ishlamaydi-ku, bunda ham xuddi shunaqa narsa kerak. Bunga kirganlardan keyin bunga ham akkauntingizni kiritib qo'yishingiz kerak. Mana aytgan, men hozir akkauntimni kiritib qo'yganman, shu ko'rishingiz mumkin. Google account ochish haqida videom tepada uydan bo'lib chiqadi. Uni silkasini video ostida opisaniyada ham qoldiraman. Undan keyin mana bu poisk qismiga yozasiz Instagramni. Instagram deb yozsangiz mana chiqarib berdi sizga Instagramni. Menda ham bitta open turibdi. Sababi men o'sha buni ustanovka qilib bo'lganman, uni sizga ochish uchun ruxsat so'rayapti menda. Sizda install turadi. Agar inglizcha bo'lsa, ruscha bo'lsa ustanovka turadi. O'shani bosasiz, bo'ldi. Keyin o'zi avtomatik mana girsga o'xshab dale-dale-daleni bosib o'tirmaysiz. O'zi avtomatik tarzda kompyuteringizga ustanovka qiladi. Ustanovka qilganingizdan keyin mana ustiga bosib kirib ketaverasiz. Mana o'sha kirtib qo'yganman login parollarimni sraz avtomatik tarzda mana o'tib ketyapti. Mana. Agar sizlarning Windowsingizda 10 yoki 11 bo'lsa, 7 bo'lsa, 8 bo'lsa yoki undan eski Windows'dagi Windows'da bo'lsa, ularga boyaga aytganimdek, mana bu Girdsa tavsiya qilaman. Bu mani Telegram kanalimda bor. Videomiz sizlarga yoqqan bo'lsa, bitta like bosib qo'yinglar. Qatiqada tushunmagan bo'lsanglar, kommentariya bandida bemalol o'zingizlarning fikrlaringizni, savollaringizni yozib qoldirishingiz mumkin. Hammasini o'qib javob beraman. Kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Keyingi videoda ko'rishguncha omon bo'linglar do'stlar.